Yoshlarning bandligini ta'minlashda bugun har bir yo'nalish bo'yicha samarali tizim joriy etilyapti va bu qaysidir ma'noda yoshlar uchun keng imkoniyatlar eshigini ochib beryapti. Har bir yoshga 1 gektar loyihasi ham ana shunday chora-tadbirlar sirasiga kiradi hamda mamlakatimizda mehnatga layoqatli yoshlarni qamrab olyapti. Yoshlar bandligi va daromadlarini oshirishga qaratilgan ushbu loyiha Sirdaryo viloyatida ham o'z samarasini bermoqda, jumladan Oqoltin tumanida ishsiz yoshlarga 50 sotixdan yer maydoni taqsimlab berildi. Tafsilotlar navbatdagi lavhada. Oqoltin tumanida 18 dan 30 yoshgacha bo'lgan yigit-qizlar 7501 nafarni tashkil etadi. Shundan yoshlar daftariga kiritilgan 841 nafar o'g'il-qizlarning bandligi ta'minlanmagan. Tumanda har bir yoshga 1 gektar loyihasi doirasida o'tkazilgan tadbir davomida 66 nafar ishsiz yoshlarga 33 gektar yer maydoni ajratib berildi. Oshqovoq ekkan bo'lardim shetga. Mana shu yerdan mana shunday qilib, bu yoqqa palagini tushirgan bo'lardim. Oshqovoq mana shu yerda. Yoki mana bu yerda sal qadimasini qilib, ham oshqovoq bo'lardi. Bu yerga ikki qator qilib, bitta makka jihori, ikkita laviya. Bitta makka jihori, ikkita laviya. Bitta makka jihori, ikkita laviya. Seki mana sizlar katta gektar emas, 50 sotikdan joy. Shularga shunday chiqsalaringiz, ham makka jihori ham dumbul bo'ladi. Ertaga unga o'ralib chiqib laviyam bo'ladi. Tadbirda hudud yoshlariga yerdan foydalanish huquqini beruvchi sertifikatlar topshirildi. Bugunga qadar tumandagi yoshlar daftariga kiritilgan ishsiz yoshlarning 273 nafarining bandligi ta'minlangan bo'lsa, yana har bir yoshga 1 gektar loyihasi doirasida hamda tomorqalardan unumli foydalanishni tashkil etish orqali joriy yil yakuniga qadar 250 nafar yoshlarning bandligini ta'minlash rejalashtirilgan. Suhbat davomida fermerlarga yoshlar bilan doimiy ravishda ishlash zarurligi tushuntirildi. Oqoltinlik yoshlar berilgan imkoniyatlardan minnatdor. Avvallari dehqonchilik bilan shug'ullanganmiz. Ota-bobomiz dehqon bo'lgan, o'zimiz ham shu sohada ketamiz hammamiz. Endi Xudo xolasa, mana bizga katta imkoniyatlar berildi davlatimiz tomonidan. Shu imkoniyatlar oqlashga Xudo xolasa harakat qilamiz.